hammaga assalomu alaykum qadrdonlari sizlar bilan doktor sabiov bugun juda ham ko'p kelib tushadigan savol ya'ni o'g'il farzand ko'rish siri nimada shuni gaplashib o'tamiz azizlar kanalimga <laughs> obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin qani boshladik azizlar mavzuni boshlamasdan oldin sizlarga sizlardan iltimos meni ikkinchi kanalimga ham obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin u yerda bir daqiqalik qisqa va lo'nda kerakli ma'lumotlarni tibbiyot tomonlama kerakli foydali ma'lumotlarni joylab boramiz albatta u yerda obuna bo'lib har xər kuni harakat qilamiz har kuni ko'rishga har kuni desak ham bo'ladi videolarni joylab boramiz o'tib o'zingizga kerak ma'lumotlarni olsangiz bo'ladi bu kanalning ссылкasini apisaniyada va kоmentariyada qoldiramiz azizlar kanalda bo'lmasa mavzuga keladigan bo'lsak azizlar xalqimizda o'g'il farzand ko'rish uchun qilinadigan ya'ni aytiladigan gaplar bor masalan birovlar aytadi uxlaganda yostiqtagiga biror narsa qo'yib yot deydi birov aytadi ko'proq go'sht ye shunda o'g'il farzandli bo'lasan deyishadi yana birovlar aytishadi uxlaganda chap tarafga yoki o'ng tarafga qarab uxla yoki okay, folbinga bor yana bir nimasiga bir nimalarga bor deyishadi albatta bular hammasi safsata bo'lmagan gap azizlar hozir sizlarga sirni aytib o'taman yaxshilab eshiting azi yaxshilab ikki qulog'ingiz bilan ham eshiting o'g'il farzand ko'rish qiz farzand ko'rish egizak farzand ko'rish bularni hammasi ollohdan agar siz sog' bo'lsangiz salomat bo'lsangiz farzand ko'ra oladigan bo'lsangiz bu o'g'il bo'ladimi qiz bo'ladimi egizak bo'ladimi hammasi ollohdan shuning uchun o'zingizni vaqtingizni pulingizni yo'qotmaslik uchun har qanday narsalarga ishonmang o'g'il farzand ko'rish uchun tibbiyotda tasdiqlangan hech nima yo'q tibbiyot tomonlama tasdiqlanmagan metod yoki bir dori darmon hech nima yo'q o'g'il farzand ko'rib o'g'il farzand ko'radigan shuning uchun aytganimdek o'zingizni pulingizni vaqtingizni yo'qotmang azizlar ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'layotgan bo'lsa kanalimizga obuna bo'lib qo'yish va kommentariyaga o'zingizni fikringizni yozib qoldirish esingizdan chiqmasin sizlar bilan doktor sabirov bo'ldi xayr salomat bo'ling